Nechta bo'ldi haqimiz? Beres. Boshqasini aramiz qo'shib aytsammi ekan? Qanday qo'shib aytsam? Hoji. Davay, 1000 so'm, 1000 so'm bersa, 1000 so'm ayt davay. Yo, bir ko'p chiroyli qilib aytdi-da, internetga qo'yaman. Mana chiroyli qilib ayt. Nima turgan? Bakut keter, qistam keter, qaytar turnalar. Qaytin chovda ko'z quvon bolam turnalar. Bilib bilmay sochimizga ot ham aralar. Yoshligimiz istaganda ko'ngil turnalar. Aldanma hech ishonma hech bevafo dunyo. Umr oqib o'taverar go'yoki daryo. Damlarni sog'indim deb kimlar aytmaydi. Yoshligimiz qaytmas ekan, yoshlik qaytmaydi. Aldanma hech ishonma hech bevafo dunyo. Umr oqib o'taverar go'yoki daryo. Mana jup bo'lsin jup. Jup tilingda bitta shay ketsa tilingda ham. Yana keyin u dakula qoz bota. Aytdi voy. Yaxshilar yarab qo'ydi. Qo'yli. U dakula qoz deyapman. Qani? Yana bitta bermay, yana bitta qo'shiq bo'lsa, yana bitta sen bermay. Yana shirin chiqsa, mana hincha vazimiz bo'ladi. Hincha vaz bo'lsa, men ming beraman. Mana bitta bo'lsa. Ma. Bravo, yaxshilab. Lekin hincha qo'shig'im ko'ramiz. Mayli. Pati ayi. Yo, muskurayi. Tu ni na jani ka. Sapni ke hai ni. Ab tu mera Камера, как